Roshan, nima gapingiz bor menga? Dilbar, sizga bitta gapni aytmoqchiman. To'g'risi, men hozir bu yoqda sal noqulay bo'lyapman. Bu yerda ukam sal xafa bo'lyapti. Sizda ko'ngli bor buni. Nimaga unaqa dedingiz? Aziz, men seni ko'nglim boshida ko'nglim yo'q edi. O'zing bekor harakat qilding. Dilbar, lekin bekor sevgimni yerda qoldirdingiz. Aziz, to'xtang. Dilbar, nimaga unaqa qildingiz? Aziz nima aybi bor edi? Men Azizda ko'nglim yo'q edi, seni ko'nglim bor. Roshan, nima gapingiz bor menga? Dilbar, sizga bitta gapni aytmoqchiman. To'g'risi, men hozir bu yoqda sal noqulay bo'lyapman. Bu yerda ukam sal xafa bo'lyapti. Sizda ko'ngli bor buni. Nimaga unaqa dedingiz? Aziz, men seni ko'nglim boshida ko'nglim yo'q edi. O'zing bekor harakat qilding. Dilbar, lekin bekor sevgimni yerda qoldirdingiz. Aziz, to'xtang. Dilbar, nimaga unaqa qildingiz? Aziz nima aybi bor edi? Men Azizda ko'nglim yo'q edi, seni ko'nglim bor. Roshan, nima gapingiz bor menga? Dilbar, sizga bitta gapni aytmoqchiman. To'g'risi, men hozir bu yoqda sal noqulay bo'lyapman. Bu yerda ukam sal xafa bo'lyapti. Sizda ko'ngli bor buni. Nimaga unaqa dedingiz? Aziz, men seni ko'nglim boshida ko'nglim yo'q edi. O'zing bekor harakat qilding. Dilbar, lekin bekor sevgimni yerda qoldirdingiz. Aziz, to'xtang. Dilbar, nimaga unaqa qildingiz? Aziz nima aybi bor edi? Men Azizda ko'nglim yo'q edi, seni ko'nglim bor. Roshan, nima gapingiz bor menga? Dilbar, sizga bitta gapni aytmoqchiman. To'g'risi, men hozir bu yoqda sal noqulay bo'lyapman. Bu yerda ukam sal xafa bo'lyapti. Sizda ko'ngli bor buni. Nimaga unaqa dedingiz? Aziz, men seni ko'nglim boshida ko'nglim yo'q edi. O'zing bekor harakat qilding. Dilbar, lekin bekor sevgimni yerda qoldirdingiz. Aziz, to'xtang. Dilbar, nimaga unaqa qildingiz? Aziz nima aybi bor edi? Men Azizda ko'nglim yo'q edi, seni ko'nglim bor.